Internetda hype bo'lib ketgan Lagom brendiga chestniy отзыв. Men to'rt oydan beri почти hamma uxud kosmetikalarimni Lagomga o'zgartirdim va aytadigan gap ko'p. Birinchi yuz tozalaydigan produktlardan boshlaymiz. Bu meni ikkinchi gidrofilli maslaim va men hayotimda ishlatgan eng yaxshi gidrofilli masla shu Lagomniki bo'ldi. Birinchidan yuzni quritib tashlamaydi, ikkinchidan poralarni ham ochib tashlamaydi. Agar to'g'ri ishlatsanglar, kommenton ham chiqarmaydi. Birinchi bob Lagomdan men penkasdan ishlatganman. Ikkita tugatganimdan keyin shunaqa gelivisiga o'tganman. Penkasning yaxshi taraflari yuzni quritib tashlamaydi. Jilani berejni yumshoqqina tozalaydi. Gelivisi ham menga yoqdi, lekin ozgina непривычный bo'ldi, chunki makiyaj yuvadigan narsa men ko'pirishiga o'rganib qolganman. Bu ko'pirmaydi, просто yuvib tashlaysizlar, shunga ozgina g'alati tuyuladi, lekin juda ham zo'r. Hech qaysi primer, hech qaysi namlantiruvchi krem o'rnini bosolmaydigan shunaqangi Lagomning namlantiruvchi kremi. Buni mujmanda tugagan yangi zakaz qilganman. Men yuzim o'zi vashi quruq, qishda ayniqsa mundoq qilsanglar terim to'kilib tushadi. Mana shu krem meni просто sovuqlarda juda ham qutqarib qolgan. Bunaqa mist toner juda ham zo'r, shunaqangi приятный, hidi ham o'zi ham. Davomini ikkinchi qismda profilimda ko'rsanglar bo'ladi.